Ben bu oyunu sınıftacıyım. Ya hey bu. Buna kılıç gireyim sakın. Tamamına kareydi. Ver. İki. Uç. Üç diken bir yere. Törtünç diken bir yere. Oldu da. İki tane diken bir yere. Hani kulağı. Hemen işte rakulu taşı atırken. 217 ok spark yani körü var ile bollu. Kulo. Eski işlere gözür o ki. Bana ikinci maşinası 218. 1, 2, 3. Stop on the tour. İki tane kamera. 5, 6. 218. Mana ikkita quloq. Konkretni. Ha, kameran ko'rsatdim, ikkitalik qo'yib qo'ygan. Assalomu alaykum hammaga. Mana qurollar paydo bo'pti. Shuna qilib yangi biznes boshlabdi. Mana biz yo'qdi, mana shuna qilib sotdi mana kameraga. Ko'ringlar. Qanaqa qilib videoga olyapti. Xoramdan topishyapti-da shunaqa qilib. Mana ko'rdi, nechta mashinalar. Chiranzor tumanida. Ehtiyotni yetkazib qo'yishlarini iltimos qilardik. Xalqimizga, shofirlarga, haydovchilarga shunaqangi bir biznesmenlar paydo bo'lgan. Harom luqma kompani ochib olishgan mashinalarga 4-5 talab har tomondan kamera qo'yib jarimalarni iskustin ya'ni sun'iy qilib yaratadi. Ya'ni ko'prikka chiqqandan keyin tushayotganda yo bir nima bo'layotganda bir yurib yo'lda ikki tomonni polosa bo'lgan joyda astagina tormozni bosib avariyani yoqib yo bir narsalar qilib asta 60 dan 20 30 ga 10 gacha tushiradi tezligini va mana shunaqangi odamlar astagina yonidan aylanib o'tayotganda bular sun'iy to'siq yaratib olib mazza qilib syomkalarni qilib keyin shu harom luqmalarni topishadi. Ehtiyot bo'lamiz. Astag'firulloh bunaqalardan asrasin Alloh.